وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ خُلْقْلَرْ دِنْ اِنْ تَمَامِيسِ رَسُولُ اللَّهِ رَسُولُ اللَّهِ عَمَلَّرْ نِنْ زِينَتْلِيسِ Güzel ahlak, güzel ahlak. Kuyaş muzunu eritken deyi, günahlarını eritgey hulk. Saadetge, muruvvetge, muhabbetge, eritgey hulk. Hulklarının en tamamisi. Resulullah, Resulullah. Amellerinin en afzalı Güzel ahlak, güzel ahlak Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve men velah ve ba'd Allah subhanahu ve teala'nın rahmeti ve merhameti bilen mani Ramazan keçesini birinci keçesinde turibmiz Allah'ın fazlı bilen mani şunda yığılıp ibadet kılıçdiklerini Allah Teala nasip kıldı Bu Allah'ın fazlı bu. Biz bu için Allah Teala'ya ko'p şükür kılıçlığımız gerek. Ramazan ayı bu, yani nefsini kıynaşlık ayı. Nefsine. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala insanı şehveti bulgen üçte nersane deyip koydu bu ayda. Yiyiş, içiş ve ayollarga bugün şehvet. İnsan özü hayatı ben şu üçte şehvet ortasında eğlenedi. Yiyişlik, içişlik ve ayollarga bugün şehvet. İnsan bir narsani yegisi kelib o'tiradi-da, o'sha yegisi kelib o'tirgan narsalarni Alloh uchun tashlaydi. Suvni ichkisi keladi, chanqaysiz, o'sha paytda Alloh uchun tark qilasiz. Mana bu tark qilishlikni Alloh uchun tashlashlikni o'rgatadigan oy bu. Mana shundan insondan taqvo hosil bo'ladi. Mana shu bilan inson o'zini Alloh subhanahu va taologa qul ekanligini, ubudiyatini his qiladi inson. Xuddiki insonning hayoti o'zi inson yaratilishligi o'zi shahvatni xohlab, dunyoni xohlab yaratilgan. Ya'ni inson o'z qo'yib qo'ysangiz dunyoni xohlaydi. Ya'ni butun hamma narsa bo'lsin deydi. Bir vodiy agar unga mol bo'lsa, yana bir vodiy bo'lsa deydi. Yana vodiy bo'lsa, yana bir vodiy bo'lsa deydi. Lekin odam farzand, odam bolasini ko'zini bir havuch tuproq to'ydiradi. Xuddiki buni misolini bir yosh balada ko'rishligimiz mumkin. Agar yosh bolani qo'yib qo'ysangiz, hech ko'rganmisiz masalan bir kishi yosh bolani o'yin qilishlikka bor o'ynagin deb turib birov majburlaganligini. Yo'q, o'zi o'ynaydi. Qaytankiga uni doim qaytarib turish kerak, o'ynama, o'ynama deb turish kerak. O'zidan o'zi o'yinga qarab ketaveradi. Hattoki qo'yib qo'ysangiz, shu o'yinda ustida uxlab qoladi. Odam ham xuddi shunday, shu yosh bolani kattarog'i. Ya'ni dunyo hayotini lazzatiga inson qiziqadi. Bu Ramazon kunlari sanoqlik kunlar, ya'ni 30 kun davomida mana shu tartibda insonni mana shu tarbiya bilan tarbiyalaydi. Inson qilmoqchi bo'lgan narsasini qilmaslikka, Alloh uchun tark qilishlikka o'rgatadi. Inshaalloh mana shu oyda bizga Alloh taoloning marhamati bilan juda katta bir imkoniyatlar berilgan. Shulardan biri roza bilan birga mana taroveh namozlari, tahajjud namozlari. Bu tahajjud namozidan maqsad namoz o'qish emas. Namaz o'qishlikda maqsad zikr, ya'ni zikro. Alloh taoloni zikr qilishlik va aqimis solata li zikri. Meni zikr qilishlik uchun namaz o'qidigan Alloh taolo. Namaz o'qishlikda meni Qur'on o'qilinyapti. O'sha Qur'onda tadabbur qilib, iloji boricha qo'ldan kelgancha bir fahm bilan tushunib, Alloh taolo nima deyapti bizga? Mana bu narsadan o'sha Alloh xohlagan roza, Alloh taolo xohlagan bir maqsad hosil bo'ladi. Roza tutishdan maqsad o'zi taqvo hosil bo'lishligi. Roza tutishdan maqsad faqatgina shu ochlik bilan soatga qarab vaqtni o'tkazish degani emas bu. Demak, mana shu narsani biz yaxshi tushunishligimiz kerak. Inshaalloh biz bu suhbatlarimiz davomida bu narsalarni bu haqdali ko'p suhbat olib boramiz inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Buxoriy rivoyat qilgan hadisda, Buxoriy buni Adabul Mufrad kitobida va Hokim o'zining mustadrakida rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, innama bu'istu li utammima makarimal axloqi.
Men makarimul axloqni, ya'ni go'zal xulqlarni tamomiy nihoyasiga yetkazishlik uchun yuborildim dedilar. Ya'ni Rasulullohning yuborilishligidan maqsad innama bu, bilasizlar, arab tilida adatul hasr deydi, cheklash uchun, ya'ni meni boshqa maqsadim yo'q deganday xuddi. Meni yuborilishlikdan maqsad shu xulqlarni, go'zal xulqlarni tamomiy nihoyiy darajaga yetkazishlik uchun degan. Rasulullohning yuborilishligidan maqsad shunga o'xshaydi. Yoki bundan ham ko'ra yana bizga tushunarli bo'ladigan hadis, Buxoriy rahimahulloh rivoyat qilgan hadis, bu Ibn Abbosning hadisi. Abu Zarni islomga kelishlik voqeasini aytib berganlar. Abu Zar al-G'ifori bu kishi islomni boshida islomga keltirgan, iymonga kelganlar. Bu kishi o'zlarini akasiga, ukasiga yoki aytganlarki, Makkada bir payg'ambar chiqibdi ekan, payg'ambarman deb odamlarni da'vat qilyapti ekan, shu odamni xabarini bilib kelgin deb ukasini jo'natgan. Keyin ukasi kelib Rasululloh haqida so'rab, kimliklarini bilib qaytib borib turib akasiga aytganki, men uni ko'rdim, makarimul axloqqa chaqiryapti ekan degan. Ra'aytuhu yad'u ila makarimul axloq degan. Ya'ni u kishi makarimul axloqqa chaqiryapti ekan. Go'yoki bu islomning boshida hali bu. Go'yoki Rasulullohni chaqirgan narsalari, Rasululloh unga da'vat qilayotgan narsa go'zal xulqlar degani. Go'zal xulqlar degani. Buni biz yana ham tushunishligimiz uchun Ibn Qayyim rahimahulloh o'zlarini Madarijus Salikin kitoblarida odob haqida gapirganlar. Odob qoidalari haqida gapirganda odob axloq 3 xil bo'ladi dedilar. Biri Alloh bilan bo'ladigan odob, ikkinchisi rasuli bilan va u kishining shariati bilan bo'ladigan odob va uchinchisi xalq bilan bo'ladigan odob. Inshaalloh buni biz keyingi darslarda sharhlaymiz. Alloh bilan bo'ladigan odob. Demak, Rasulullohni yuqorida aytgan hadisimizda makarimul axloq degani, ya'ni go'zal xulqlar deganligi butun din bu. Va innaka la'ala xuluqin azim. La'ala xuluqin azim. Siz juda buyuk, ulkan bir xulq ustidasiz deganda Alloh taoloni mana shu oyati tafsirida aytilganki, ay ala dinin azim. Xulqni din deb tafsir qilingan. Demak, bizni dinimiz nihoyat darajada mukammal xulq ustiga qurilgan. Xulqi yo'q odamda dini bo'lmaydi. Xulqi, odobi yaxshi emas bo'lgan odamda dinida kamchilik, muammo bo'ladi. Demak, biz mana shu narsani yaxshi tushunishimiz kerak bo'ladi. Ibn Qayyim rahimahulloh bu xulqni 3ga bo'lib turib, Alloh bilan bo'ladigan xulq va rasuli va kishining shariati bilan bo'ladigan odob va oxirgisi xalq bilan bo'ladigan odob. Mana shu odoblar agar nihoyat darajasigacha chiqsa, xuddi Rasulullohni Alloh taolo sifatlaganday, innaka la ala xuluqin azim. Siz go'zal xulqdasiz degan. Oysha onamizning hadislarida keladi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xulqlari haqida so'ralinganda Rasululloh aytlarki, kana xuluquhul Qur'an. Rasulullohning xulqlari Qur'on edi. Ya'ni Qur'on u kishining xulqi edi. Rasulullohning siyratini agar biz u kishining tarixini o'qib qaraydigan bo'lsak, Alloh bilan bo'ladigan muomalalari va o'zlari olib kelgan shariatni odamlarga ijro qilishliklari va xalqqa bo'lgan muomalalari. Bu xalqning ichiga qo'shnilar ham, o'zlarining xotin ayollari ham va boshqa sahobalar, boshqalar, hatto yoni qo'shni bo'lib turgan yahudlar, narigi yoqdagi mushriklar hamma kirgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam butun insoniyat bilan go'zal xulq bilan muomala qildilar. Va Alloh bilan bo'ladigan u kishining odoblari, xulqlari nihoyat darajada go'zal xulqda bo'lgan. Hattoki u kishining namoz o'qishliklaridan Oysha onamiz rahimlari kelib qolgan. Rasululloh qiyomda ko'p turganliklaridan oyoqlari ishib ketardi. Oyoqlari shishib ketgan. Ey Rasululloh, sizni Alloh gunohlaringizni kechirgan, o'tgan gunohlaringizni ham kechirgan, keyingi gunohlaringizni ham kechirgan bo'lsa, nega bunchalik o'zingizni o'z qiynaysiz? Deganda Rasululloh nima dedilar? Men shukr qiluvchi banda bo'lmaymanmi dedilar. Afala akunu abdan shakura. Bu xulqni qarang. Bu nihoyiy xulq degani. Ya'ni gunohlari kechirilgan, lekin Rasulullohni eng rohat qilayotgan holati namozda bo'lgan. Hattoki Rasululloh masalan eng yaxshi ko'rgan ayollar Oysha bo'lgan. Oyshaning navbat kelishligini Rasululloh sanab turar ekan. Bugun kimnikiga boraman?
ertaga qaysi ayolimnikiga, keyin qaysi ayolimnikiga Oyshani navbatini sanab turar ekanlar. Oysha onamizning navbati kelgan paytlarida Oysha onamizga aytganki, agar ruxsat bersang men Robbim bilan birga bo'lsam, namoz o'qisam deganlar. Oysha onamiz aytadilarki, Rasululloh, men sizga siz bilan birga suhbatlashib o'tirishni yaxshi ko'raman, lekin siz yaxshi ko'rgan narsani qilishlikni yana ham yaxshi ko'raman degan. Ya'ni odob axloqni qarang, Rasulullohning ayollarini odob axloqini. Hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zi ashablarini qo'lida uzukni ko'rgan, tilla uzukni ko'rgan paytlarida sizlarni bittalaring do'zaxdan bo'lgan bir olovni qo'liga qo'yib yuradimi deganlar. Ayamadu ahadukum ila jamratin minan nar fayadauha fi yadihi deb turib qo'llaridan olib o'shani tashlab yubordilar. Keyin Rasululloh ketganlaridan keyin sahobalar u kishiga o'sha tillani olib turib sadaqa qilib yuborgan yo sotib boshqa narsaga ishlatgin deganda, vallohi men Rasululloh tashlagan narsani olmayman degan. Rasululloh mendan chiqarib sug'urib tashlagan narsani men qo'limdan olmayman degan. Mana bu sahobalarni Rasululloh bilan bo'ladigan xulqlari, buni keyin inshaalloh hali bir alohida dars qilib aytiladigan narsa. Bugungi darsimiz asosan Alloh bilan bo'ladigan xulq haqida gapiramiz. Ibn Qayyim rahimahulloh Alloh bilan bo'ladigan xulqni ya'ni 3 ga bo'lib aytganlar. Alloh bilan bo'ladigan xulq 3 ta. Birinchisi inson qalbida Allohdan boshqaga umuman qarashlikni yo'qotishlik kerak. Ya'ni Allohdan boshqaga bo'lgan iltifot, ya'ni arab tilida iltifot deyiladi, taalluq deganligi unga suyanib qolish degani. Hatto taalluq ham demaganlarda Allohdan boshqaga qiyo boqmaslik, tamoman xayoldan chiqarib tashlash degan. Agar kimda-kim mana shu darajaga yetilsa, Alloh bilan bo'ladigan xulqni, demak, komil qilgan bo'ladi. Birinchisi bu. Ya'ni qalbida suyanchi faqatgina masalan rizq berish masalasini oling. Insonni eng qiziqtirgan narsa ikkita narsa qiziqtiradi: hayotimiz bilan yeydigan narsamiz. Bizga kim hayot beradi? Alloh hayot beradi. Kim bizni yaratgan? Alloh yaratgan. Kim taom beryapti bizga? Alloh taom beryapti. Allazi xalaqani fa huwa yahdin. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Yasqin. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Wallazi huwa yumituni thumma yuhyin. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Ana Ibrohim alayhisalom duo qildilarki, men Allohga qarab intilaman. U Robbim shunday zotki, u meni yaratgan, u meni hidoyatlaydi va menga taomni Alloh beradi. Menga ichadigan sharobimni Alloh beradi. Kasal bo'lsam, Alloh shifo beradi. Odobni qarang, agar meni kasal qilsa, shifo beradi demayapti. Agar men kasal bo'lsam, Alloh taolo shifo beradi deyapti. U meni o'ldiradi, keyin qaytadan tiriltiradi. Va o'sha zot meni gunohlarimni kechirishligini men umid qilaman degan. Mana bu Alloh bilan bo'ladigan muomalaning birinchisi. Ya'ni qalbda inson tamoman Allohdan boshqaga bo'lgan iltifot topib tashlashlik kerak. Bularda bir misol tariqasida rizq haqida gapirishligimiz mumkin. Rizq haqida, masalan, rizqni kim beradi insonga? Alloh beradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlarki, "Inna ruhal qudus nafaxa fi ru'i." أن النفس لن تموت حتى تستكمل رزقها وتستوعب أجلها فاتقوا الله وأجمنوا في الطلب. يعني روح القدس جبريل منجا وحي قلدكي حلب منجا وحي قلدكي برارت نفس وزن رزقني كامل أمجنجا حياتنا طولق يشمجنجا دنيا دا متميدة رزقني يمجنجا و رزق تشجع هوا هم كرادة نفس أولادك نفس لارمز صان سنلجن. Buni inson to'liq olmaguncha hayotdan ketmaydi. Sekundigacha o'sha hayotini yashamasdan inson hayotdan ketmaydi. Shunga iymon keltirishimiz kerak. Ya'ni buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ta'kidlab aytganlar bu gapni. Shunday ekan, fattaqulloh, Allohdan taqvo qilinglar. Va ajmilu fi talab, rizq talab qilishlikda go'zal yo'lni tanlanglar. Inson o'ziga o'zi rizq kelsin deb turib, rizqim tugab qolmasin deb harom yo'lga o'tadi. Umrim tugab qolmasin deb turib, qo'rqoqlikni o'ziga afzal ko'radi. Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlarki, qalb Allohdan boshqaga burilishligi bu shirkning eshigini ochib beradi deganlar.
shirkni ichiga. Agar kimda kim Allohdan boshqaga intilsa, u Alloh taolo uni shunday o'ziga tashlab qo'yadi. Termiziy rivoyat qilgan hadisda Oysha onamizdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Man ardon nasa bi sahotilloh vakalahullohu ilannas." Kim agarda Alloh taoloni g'azablantirib xalqni rozi qilsa, xalqni rozi qilishlik uchun odamlar nima deydi, xalq nima deydi, qo'ni-qo'shni nima deydi, qudalar nima deydi kelsa, u nima deydi, bu nima deydi, o'rtoqlarimni oldida ertaga nima deyman degan ma'noda agar Allohni g'azablantirsa, buni jazosini eshiting. Vakalahullohu ilannas. Alloh taolo uni o'sha odamlarga tashlab qo'yadi. Qani o'sha odamlar senga yordam bersin? O'sha odamlar rizq bersin senga. Va kimki agar Allohni rozi qilib turib, xalqni g'azablantirsa ham, Allohni rozi qilsa, Alloh taolo uni odamlarni qiladigan ishida o'zi kifoya qiladi. Kafahullohu mu'natan nas. Ya'ni kim Allohni rozi qilsa, man ardalloha bi sahotin nas, kafahullohu mu'natan nas. Odamlarni tomonidan bo'layotgan yordami yu odamlarga bo'ladigan insonning ehtiyoji bu tomondan xavotir olmang. Alloh taolo o'zi kifoya qiladi agar siz Allohga qarab intilsangiz. In tansurulloha yansurkum. Agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh taolo sizlarga yordam beradi degan. Yoki Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda bu Mahmud ibn Labidning hadisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alloh taolo aytar ekanki, men shirkdan odamlarni eng boyrog'iman. Ana aghna shurakai ani shirki bi. Ya'ni kim agar bir amal qilib turib, o'sha amalida Allohdan boshqani sherik qilsa, ya'ni sherik qilishligi qanday bo'ladi? Bu qalbida inson boshqani niyatini olib kelishlik bilan bo'ladi. Buni inshaalloh keyinroq tafsilotini aytamiz. Ya'ni qalbida inson Allohdan boshqani o'ylab, shu masalan namoz o'qiyapti. Shu namoz o'qigan paytda Alloh uchun o'qiyapti. Lekin odamlar ham ko'rib turibdi meni. Xalq shuni ko'ryapti hozir meni degan maqsadda odamlarni yo boshqa bir narsani o'sha yerga xayoliga keltirib, niyatiga keltirdi. Mana shu narsa shirk bo'ladi. Agarda kim bir amal qilib, u amalni mendan boshqaga qilsa demayapti Alloh taolo. Menga shirk keltirsa, men uni shirki bilan birga tashlab qo'yaman. Menga kerak emas u narsa. Qiyomat kuni odamlarga Alloh taolo jazo bergan paytda o'sha riyo qilgan aytib odamlarga aytar ekanki, boringlar sizlar kim uchun riyo qilgan bo'lsanglar, o'shani oldidan ajrlaringni olinglar. Kim uchun qilgan bo'lsa, o'shani oldidan ajrlaringni olinglar. Yo'q, hech kim topolmaydi yordam berishlikka. Hattoki shu darajagachaki bu inson agar qalbida Alloh uchun qilmasa amalini, bu katta ma'siyatning eng kattasi hisoblanadi. Abu Hurayra rivoyat qilgan hadisda aytdilarki, men Rasulullohdan shunday bir hadis eshitganman deb turib, u kishi hushidan ketib qolganlar. Keyin aytib berganlarki, qiyomat kuni birinchi bo'lib turib do'zax qizdirilib, do'zaxga tashlanadigan odam olim qori kishi. Qiyomat kuni olib kelinadi, Alloh taolo unga ne'matlarini tanitadi, u taniydi. Men uchun nima qilding deganda, hali kishi, men Qur'on o'qish kerak bo'lgan hamma joyda Qur'on o'qidim. O'n qildim, bu qildim, odamlarga Qur'on o'qitdim. Deb aytganda Alloh taolo yolg'on gapiryapsan. Sen odamlar qori deyishlik uchun qilding. Aytilindi shu. Meni oldimda hech narsa yo'q senga. Keyin unga buyurar ekan, yuzi bilan birga shunday sudrab o'borib turib do'zaxga otib yuboriladi. Ikkinchisi Alloh yo'lida shahid bo'lgan mujohid kishi. Mujohid kishi, ya'ni bu ham Alloh taolo olib keladi, ne'matlarini tanitadi. Men senga shuncha ne'matni berdim. Nima qilding deganda, men seni yo'lingda jihad qildim, urush qildim, nafsimni, molimni sarfladim, hattoki seni yo'lingda o'ldim der ekan. Shunda Alloh taolo aytar ekanki, yolg'on gapiryapsan. Sen shijoatlik odam deyilishlik uchun, falonchi pahlavon deyilishlik uchun qilding. Aytilindi deb turib, unga ham buyurar ekan, yuzi bilan sudrab o'borib turib do'zaxga tashlab yuboriladi. Uchinchisi saxiy boy odam. U ham Alloh yo'lida degan qancha ishlarni qilgan, lekin shirk keltirib qilgan. Ya'ni ich-ichidan odamlar meni maqtasin deb qilgan. Unga ham xuddi shu gap aytilinadi, men seni yo'lingda xizmat qildim deganda, yolg'on gapiryapsan, odamlar saxiy boy deyishligi uchun qilding, aytilindi, sen mukofotingni olib olding. Keyin unga buyurar ekan, yuzi bilan sudrab borib turib do'zaxga tashlab yuboriladi. Hatto bu juda katta bir jarima bu. Katta bir musibat bu. Qiyomat kuni borgan paytda inson
suyanib turgan eng katta amali biz odamlarni ichida eng ulug' odamlar deb shularni o'ylaymiz. Olim, qori kishi va mujohid bo'lib shahid bo'lgan odam hattoki va pulini Alloh yo'lida sarflaydigan odam eng ulug' odamlar deyilgan odamlar do'zaxga kirib ketyapti nima uchun? O'sha niyati xolis bo'lmaganligi uchun. Demak, birinchidan inson qalbida mana shu narsani chiqarib tashlashlik kerak. Bu uchun qadarga iymon keltirishlik kerak odam. Qadar bu Alloh taoloning qilayotgan ishlari. Hamma ishlar qadar bilan bo'ladi. Allohning xohishi, Alloh xohlagan narsa bo'ladi, Alloh xohlamagan narsa hech narsa bo'lmaydi. Mana shu narsani inson qalbidan mustahkam yaxshilab iymon keltirib olsa, keyin Allohdan boshqaga o'zi qaramaydi inson. Hattoki Hisham ibn Abdul Malik bir kuni haramda o'tirgan paytlarida haramda Salim ibn Abdullah ibn Umarni ko'rib qolganlar. Salim ibn Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhum keyin hojatingni so'radigan. Hojatingni so'radiganda aytgan ekanki, men Allohning uyida turib Allohdan boshqadan narsa so'rashdan uyalaman degan ekan. Ya'ni Baytullohda turib. Keyin o'zini holatiga tarqib qo'yganlar, keyin tashqariga chiqqandan keyin haramdan chiqqandan keyin endi hojatingni so'radigan ekan. Shunda Salim aytgan ekanki, dunyonikini so'raymi, oxiratnikini so'raymi degan. Keyin xalifa aytgan, oxiratnikini egasi bor, Allohdan so'raysan uni degan. Dunyoni so'ra mendan degan. Shunda aytgan ekanki, men dunyoni hozir haramda turib molik bo'lgan zotdan so'ramadim degan. Molik bo'lmagan zotdan kishidan so'raymanmi degan. Seni nimaingdan so'rayman men degan. O'zinga molik bo'lmaysan degani. Xalifaga aytayapti bu gapini. Mana shunday qalbi to'q kishilar bo'lgan. Ularning qalbi tamoman u tomonga boshqa Allohdan boshqa tomonga burilmagan kishilar bo'lgan. Demak, birinchisi Alloh bilan bo'ladigan odobni birinchisi qalbni Allohdan boshqaga tamoman burishlikdan umuman to'g'rilash kerak. Ikkinchisi amalga noqislik kirishlikdan saqlash kerak qalbni. Ya'ni amallarni noqislik kirishlikdan bu Alloh subhanahu va taolo bilan bo'ladigan odobda Alloh bilan bo'ladigan odobda noqislik kirmasligini xohlash kerak. Masalan, valillahil masal ala bir hurmatli kishi bilan muomala qilmoqchi bo'lsangiz, bir odam mehmonga aytayapsiz. Mehmon, u mehmon juda ham kazo-kazo bo'lgan, hali uyaltirib qo'yadigan uyatli mehmonlardan hali aytgandek. Uyatli mehmon degani, ya'ni uyaltirib qo'yadi. O'shanda qancha e'tibor berasiz, dasturxonim qanaqa bo'lmadimikan, idish-tovoqlarda haligi singan idishlarga mevalarni solib qo'ygan bo'lsangiz va boshqa-boshqa mana shunaqa narsalar bo'lsa, haligi kir bo'lgan, iflos bo'lgan qo'lartqichlarni dasturxon ustiga qo'yib qo'ygan bo'lsangiz, masalan, kelgan paytda bunday qarab bitta-ikkita kamchilik ham odamni uyaltiradimi? Bu inson bilan bo'ladigan muomalada, Alloh bilan qanday bo'ladi? Inson Allohdan boshqaga o'zini nafsi uchun semiz-semiz narsalarni so'yib yeydida, Alloh uchun berayotgan paytda bir kasalroq bo'lganini mana shu bo'lami deb domlalardan so'raydi. Oxiri bittasi bo'ladi, bittasi bo'lmaydi deb, oxiri bo'ladigan darajaga borgandan keyin bo'lar ekan deb turib, o'shani berib yuboriladi. O'shani ham go'shini tarqata olmaydi, o'ziga olib qo'yadi o'shani. Bu amalni noqislikdan saqlash bu Alloh bilan bo'ladigan odob emas bu. Alloh bilan bo'ladigan odob bu Allohning sha'airlarini ulug'lashlik bilan bo'ladi. Va man yu'azzim sha'airallohi fa innaha min taqval qulub. Imom Qurtubiy rahimahulloh shu oyatni tafsirida mana Maida surasini avvalida sha'air kalimasi kelgan. Shuni tafsirida u kishi aytganlarki, sha'air degani Alloh taolo buyurgan amallarning hammasi. Alloh qaytargan narsalarning hammasi. Nimaniki Alloh buyurgan bo'lsa, bu Allohning sha'airlaridan. Alloh namozga buyurdimi? Namoz Allohning shoiri, buni hurmatlashligimiz kerak biz. Shuning uchun ham namozda satravorat qilishlik bizga vojib qilindi. Hatto satravorat emas, ziynat deb aytdi Alloh taolo Qur'onda. Xuzu ziynatakum inda kulli masjid. Har namoz o'qigan paytlaringda avratlaringni to'singlar ham demasdan ziynatlaringni olinglar deb aytgan. Ya'ni siz bilingki, kimga yuzlanyapsiz namozda? Namozda kimga yuzlanyapsiz? Odam masalan valillahil masalul ala. Bir o'sha haligi aytganimizdek bir uyatli mehmonlardan bittasi kelib qolsa, oldiga qanaqa libos kiyib chiqasiz? Oldiga haligi ichki kiyimlarda turgan holatda yugurib chiqmaysiz oldiga. Hatto chiqib qolsangiz ham o'sha odam bo'lsa, uzr, uzr deb turib ichkariga kirib, kiyimingizni kiyib qaytib chiqasiz o'shani oldiga. Bu nima uchun? O'sha odamni ehtiromi uchun? Allohni biz hurmatlamaymizmi? Nahot insonning qalbida
Rabbul alamin qanday o'rinda turadi? Fama zannukum bi robbil alamin. Robbul alaminga sizlarning gumonlaring qanday? Nima deb o'ylaysizlar robbul alamin desizlar? Mana bu narsa Allohni ulug'lashlik, Alloh taoloning shoirlarini ulug'lashlik, masalan Ka'bani ulug'lashlik. Hattoki Ka'bani ulug'lashlikda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Salmonning hadisida keladi. Amarona اذا قضى احدنا حاجته ان لا يستقبل القبلة ولا يستدبرها ya'ni agarda birortamiz hojati uchun o'tirsa Ka'baga qarab turmaslikka buyurdi va teskari qarab turmaslikka buyurdi. Demak, hatto hojat paytida ham Ka'baga qarab turmaslik bu Ka'bani ulug'lashlik bo'ladi. Bu shoirdan bo'ladi. Ya'ni mana bu narsa Ka'bani ulug'lashlik Alloh taolaning shoirlarini ulug'lashlikdan bo'ladi. Allohning dinini ulug'lashlik, Alloh buyurgan narsalarning hammasi, shu jumladan roza. Rozani o'ziga yarasha ehtiromi bor. Roza keldi, ketdi, qalbimizda hech bir o'rin tutmasa u. Roza bo'ldi ham bu, hatto roza chiqqandan keyin xursand bo'linsa, qutulib oldik, alhamdulillah qutulib oldik mana rozasidan ham degan gaplarni eshitib qolasiz ba'zan. Demak, bu nima uchun chiqadi bu gap? Inson qalbida Allohning shoirini ulug'lashlik yo'qligi uchun. Shu shoirdan bir Qur'on Allohning Qur'onini, kitobini ulug'lashlik, uni tilovat qilishlikda ham, uni eshitishlikda ham, uni ahkomlarini qisqasi Allohning shoirini ulug'lashlik degani butun shariatda nima buyruq kelgan bo'lsa, o'sha buyruqlarni labbay deb biz javob berishligimiz Alloh taolaning shoirlarini ulug'lashlik bilan bo'ladi. Ulug'lashlik bo'ladi. Agar kimda-kim Allohning shoirlarini ulug'lasa, mana shu odam Alloh bilan bo'ladigan adabni Alloh bilan bo'ladigan xulqni go'zal joyiga qo'ygan bo'ladi. Ya'ni valillahil masalul a'la, buni insonlardan ko'rsangiz bo'ladi. Inson qalbida kim ulug' odam bo'lsa, o'shaning oldida o'zini boshqacha tutadi. O'shani boshqacha tutadi. Hattoki bir ulug' odamni siz tanimasdan oldida agar bemalol o'tirgan bo'lsangiz, keyin tanib qolgandan keyin o'z-o'zidan odam uzr so'raveradi. Uzr tanimabman sizni, tanimay qopman, uzr deb aytaveradi, shu uzrini aytaveradi, uzrini. Xo'p, taniganda nima bo'lardi endi? Tanisa boshqacharoq muomala qilardi. Qo'lini ko'ksiga qo'yib oladi o'sha odam ko'rgandan keyin. Engishib turadi, ko'zini yerga qaratib turadi. Shuning uchun ham namozda yerga qarab turishlikni Alloh taolo vojib qilgan. Ya'ni buyurgan, vojib qilgan deganligimiz shariatda shunday Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Yuzni ko'zni tepaga qaratishlikdan qaytargan. Namozda nima uchun bu? Allohning shoirini ulug'lashlikni ketkizayotgan narsa. Qo'lni ko'ksiga qo'yib turishlik mena sunna vad'ul yamin ala shimal fi solat. Namozda o'ng qo'lni chap qo'lga qo'yib ustiga qo'yib turishlik namozda bu namozning odoblaridan bo'ladi. Namozda behuda harakat qilmaslik. Kimning oldida turibmiz biz namoz o'qiganda? Allohning oldida turibmiz. Mana bu Allohning shoirini ulug'lashlik bilan bo'ladi. Har bir narsada, masalan, hajdagi ibodatlarni ayting. Hajdagi ibodatlarni va boshqa ibodatlarni qaysi Alloh buyurgan buyruq bo'lsa, o'shani ulug'lashlik Alloh bilan bo'ladigan odobni joyiga qo'yishlik bo'ladi. Inshaalloh bu suhbatimizning hali davomi bor. Demak, bir o'tgan gaplarni bir takror qilsak, Alloh bilan bo'ladigan odob bu birinchidan nima bilan bo'ladi dedik? Qalbdan Allohdan boshqani chiqarib tashlashlik bilan bo'ladi. Ibn Qayyim rahimahulloh aytdilarki, bu qalbda Allohdan boshqaga intilish borligi shirk eshigini ochishlik bo'ladi. Kimda kim agar Allohdan boshqaga intilsa, Allohdan boshqaga intilsa, uni maqsadiga yeta olmaydi o'zini va ziyon o'sha tarafdan keladi. Alloh taolo uni yordamchi tashlab qo'yadi. Va ziyon ana shu suyangan odami tarafidan keladi, bilsin. Kim agar Allohdan boshqadan umid qilsa, kasalingizga shifo bo'lishligi deb bo'lsin, kamag'al bo'lsa boyishligi bo'lsin, aziz agar xor bo'lsa boyishligi bo'lsin, aziz bo'lishligi bo'lsin, hammasi bilinki Allohdan. Ala innal izzata lillahi jami'an. Izzat hammasi Allohniki, mulk Allohniki. Qulillohumma malikal mulk, tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha va tu'izzu man tasha va tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju'l layla fin nahar va tuliju'n nahara fil layl. وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Yani qarang, bu oyatlar hammasi mana shu aytgan ma'nolarimiz o'z ichiga oladi.
Ey Allah'ım, mülkünün egesi, xohlagan odamingga, xohlagan kishingga mülk berasan, xohlagan kishingdan mülkünü tortib olasan. Xohlagan kishingni xor qilasan, xohlagan kishingni aziz qilasan, xohlagan kishingni xor qilasan. Yaxshilik seni qo'yningda, qo'lingda. Sen har bir narsaga qodir zotsan. Kechasini kunduzga aylantirasan, kunduzini kechasiga aylantirasan. Bu ishni kim qila oladi? Hozir azizlikni insonlar o'ylaydi, insonlardan deb o'ylagan odamlar, lekin kecha bilan kunduzda ixtilof qilmaydi bunda. Shuning uchun ham kecha va kunduzni keltiryaptiki, go'yoki kofirlarga yoki qalbi zaif bo'lgan odamlarga bu ochiq bir dalilki, ochiq bir dalilki, bilib qo'yinglar, kecha bilan kunduzni kim aylantiryapti? Allohmi? Shu zot aziz qiladi, o'sha zot xor qiladi. İzzet istab Allah'tan başkaya baş iksen eğer fakat kine unge har bugane kaladı insan. Lekin Allah tadır kigen nerseden başka bu meydi. Allah'ta işige hılaf kılıp durup barıp rızkı suresiyiz başka kişiden uşa adamla altta har buganez kaladı sizge Allah tadır kigen nerseden başka nerseden bu meydi. Bilin ki hemme nerse Allah'ın kuludu. Keçeni kündüzge eğlentiradı. Kündüzge keçesige eğlentiradı. Ve ulikten trikti trikti çıkaradı. Trikten ulikni çıkaradı. Hamma narsa Allohning qo'lida va Alloh xohlagan kishini xohlaganday rizq beradi. Alloh taolo hammamizni hidoyatlasin, qalbimizni hidoyatlasin. Qalbimizda Allohdan boshqaga bo'lgan iltifotni, ya'ni bir qarashlik bo'lsa ham shuni chiqarib tashlashlikda Alloh taolo o'zi tavfiq bersin shu narsaga. Subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastag'firuka va natubu ilayk. Xulqlarning eng tamomiysi Rasulullah, Rasulullah. Amallarning ziynatlisi Güzel ahlak, güzel ahlak.